Assalomu alaykum, biz TV kuzatuvchilari, bizni butun dunyodan kuzatib borayotgan o'zbeklar, biz yana biznikilar bilan suhbat dasturini davom ettirishga qaror qildik. Bunga sabab yurtdoshlarimiz internet borasida, internet olamida juda ham tanilib borishyapti, kundan kunga rivojlanyapti. Blogerlar, vaynerlar soni ko'payapti va aynan shunday insonlardan biri bilan bugun suhbat o'tkazamiz. Demak, hozirning o'zida Janubiy Koreya bilan aloqadamiz. Bugun o'tta go'zal suhbat bo'ladi deb umid qilamiz. Davron aka, assalomu alaykum. Grapefruit. O'zbekchasini topolmadim akalar. Sirasi bitta nom topaylik shunga. Limonda ta'mi keladigan mandaringa o'xshar ekan. Strawberry. Yoshligingizda doktor bo'laman deb rosa havas qilgan ekan. Sopi. Kripona kampo. Asal. Poufi. Poufi yo'q opa. Kapusizam bor. O, asaldan olib kelishim kerak. Keyingi safar qo'shamiz opa. Keyingisi. Mana muzdagina muz bor opa. Paniki ham ko'kilib ketdi hammasi. Oksigen. Shampunni ko'pigini qo'shib yubordingizmi opa? Men qaymoq qo'shaman. Perfect. Wow, onun arayla bu kulpınayla kıstırma yanına. Taksi köz opalardan ama rasa kapı eşler sözden göre. İçip görelimiz mi? Wow, o da güzel. Assalamu alaikum. Avalan bu rahmet. Bu subatke taklif için. Rahmet. Bize az gün icadımızı gözle korunup taklif qilganingizlar uchun rahmat. Ozgina emas, ijodingiz yetarlicha bo'ldi. Shuning uchun ham bizni e'tiborimizga tushdingiz, chunki so'nggi vaqtlarda internetda sizning videolaringiz ham boshqa segment, ya'ni boshqa videolarga qaraganda, boshqa o'zbeklar tayyorlayotgan videolarga qaraganda ancha noodatiy. Ya'ni o'zingiz qandaydir bir harakatlarni sinab ko'rib, o'zingizni qanaqadir bir g'oyalaringizni qo'shib, eksperiment qilib namoyish etyapsiz videolarni. O'z bu yo'nalishga kirib kelishingizga qancha vaqt bo'ldi hozir? Bu yo'nalishga kirib kelganimga 2 oy ham bo'lmadi hali, menimcha 40 kunlar atrofida bo'ldi. Biz sizni internetdan topganimizga 40 kuncha bo'ldi. Demak, tezda qaysidir videoingiz topga chiqqan. 3-chi videoim banan, menimcha o'ta go'zalda bananni ko'rgansizlar. Akalar, banan. Chocotella. O'zbekchasi chocotella bo'ladi. Bananli sutdan qo'shish kerak ekan. O'zbekistonda bormi yo'qmi bilmayman. Kofe yo'q, opa, endi hozir kofe tayyorlab kelamanmi sizga? Kofe yo'q. Keyingisi. Perfect. O'ta go'zal. O'sha 1.800.000 prosmotr yig'di. Shu orqali menimcha sizlarga ham yetib borganman. U opani qayerdan taniysiz o'zi? Anchadan beri ashaddiy muxlisimisiz deyman. Opaga ancha eksperimentlar videolar olasiz. To'g'risi, Koreyada o'zi boshqa davlatlarda ham menimcha u opa mashhurroq. U opa ham ko'p video qilmagan bo'lsa-da, lekin tez ko'tarilib, u insonga shunaqa duet qilib chiqadiganlar juda ham ko'paygan. Men Koreyada asosiy shu Koreyani TikTok kontentini kuzatib borganim uchun kech uni o'zbekcha variantini ham qilib ko'raylik. Koreyada juda mashhur bo'lgani uchun o'zbekchasiga qanaqa bo'ladi degan boshida shunaqa fikr bilan boshlab ko'rgan edim. Shu bilan o'zbeklarga yoqdi, yaxshi. O'zbekcha varianti. Ayniqsa menimcha doppida keyin qolaversa, o'zimizni
Anjan sevadi. Andijon sevadi, ha. Anjan. Anjon sevadi. Degani menimcha samimiylik, hamma narsada samimiylik. Gap yo'q, o'zi Koreyada qancha vaqtdan beri yashab kelyapsiz, ijod qilib kelyapsiz? Koreyaga men 2017-yil may oyida kelganman. Deyarli 5,5 yil. Oho. 5,5 yil davomida shu yerdaman. 5,5 yildan beri O'zbekistonga borganim yo'q. Qaysidir so'zlarni esimdan chiqarib qo'yib, ozgina o'ylanib gapirsam, uzr. Koreys tilini ham o'rganib oldingiz-a shuncha vaqt davomida? Albatta, koreys tilini o'rganishim oson bo'lgan, chunki koreys tilini grammatikasi bilan o'zbek tilini grammatikasi deyarli bir xil. Shu sababdan o'rganishim o'zimda ham ozgina qiziqish bo'lgandan keyin oson bo'lgan. Hattoki ba'zi so'zlari koreyschada o'zbekchaga ham o'xshab ketar ekan. Ha, ba'zi so'zlari o'xshab ketar, yo'q, so'zlari bor. Qamoq bizda ham qamoq, bularda ham ozgina aksenti qamoq ishlatilinadi. Bir xil ma'no. Gap yo'q. Xo'p, hozir ayni damda Seuldasiz. Seulni qanaqa joydasiz? Qanaqa hududi, qanaqa mahallasi? Bu yer Patseul deyiladi, ya'ni Seuldan ozgina pastroqda. Suwon degan shahari. Suwon degan shaharini Suwon Station degan bekat bor. Suwon, Suwon yo'q. Koreys tilida Suwon yo'q, ingliz tilida Suwon Station, ya'ni Suwon bekatini atrofida yashayman. Suwonni o'zbek futbol muxlislari juda ham yaxshi bilishadi. Suwon Blue Wing'ma degan klubi bor adashmasam. Ha, ha, shunaqa, shunaqa katta klubi bor. Stadioni ham bor bu yerda katta. Xo'p, endi ob-havosi, Koreyani sharoiti, yashash uchun qulayliklari O'zbekiston bilan solishtirganda qanaqa? Siz mana 5 yildan beri endi ko'ryapsiz. Balki endi O'zbekistondagi sharoitlar ancha esingizdan ham chiqib qolgandi. Solishtirganda qanaqa baho bergan bo'lardingiz? Ob-havosidan boshlaymiz endi. Ob-havosi deyarli biz ob-havo bilan bir xil, lekin dengiz bo'lgani tufayli ozgina namroq ob-havo. Lekin yozda issiqligi, qishda sovuqligi u tomonlaridan bir xil. Yashash sharoitiga keladigan bo'lsak, chet elliklar uchun qulay desa ham bo'ladi. Ayniqsa o'zbekistonliklar uchun ko'pchilik tili bilan aytganda orzular mamlakati Koreya. Lekin albatta har bitta joyda o'zining tosh-tarozisi bo'lgani kabi bu yerda ham o'ziga yarasha minus va plus tomonlari bor. Biz student bo'lib kelganmiz va ko'pchilik ham O'zbekistondan hozirda student bo'lib kelishyapti. Studentlarni hayotidan kelib chiqib endi men aytaman, odatda bizni O'zbekistondan student bo'lib kelganda albatta kontraktlar uchun o'zlari daromad topib, o'zlari kontraktini to'lashga, ya'ni o'zbekchilik ota-onaga qanaqadir og'irligi tushmaslikka harakat qiladi ko'pchilikni. Shu sababli o'qishdan tashqari ham baribir ishlashga to'g'ri keladi. Ishlash uchun aslida studentlarga deyarli ruxsat yo'q, lekin ilojini topib ishlab, o'qishdan tashqari part-time joblar bor, ya'ni shunaqa yarim stavka. Yetlar, yarim stavkali, yarim stavka ishlarda ishlab, o'zlarini kontraktiga, kontraktdan tashqari daje osini ham uyini tomini ochib boshqatdan yopishga osinadiganlar ham topiladi. O'rtacha daromad qanaqa Koreyada? Koreyada o'rtacha daromad hozirda bu davlat tomonidan belgilangan shigib deyiladi. Bir soatli narx belgilangan. Adashmasam 9800 won. Wonda 9800 won bo'lsa o'zbek so'miga 75000 atrofida bo'ladi. 75 shunaqa 75000 so'm atrofida ekan. Shunaqa, lekin u shigibdan balandroq to'lashadi. Odatda 9800 bo'lsa 10000 12000 shunaqa to'lanadi. Soatbay ish bo'ladi demak. Ko'p ishlar soatbay, kunbay ishlar ham bor. Lekin hali zavodlarda ishlaydigan bo'lsangiz, dokumentalni soatbay. Bu yerda sajang deylik, masalan,
o'sha zavodlar tizimlashtirilgan. Masalan, men o'zim ko'p xulosalar qilaman-da. Agar shu zavod balkim O'zbekistonda yoki o'zbek boshliq bo'lganda 10 ta odam emas 20 ta odam ishlatgan bo'lardi balkim. Chunki bularda hali sizni telefon o'ynab o'tirishingizga vaqt qoldirmaydi, liniyalar tashkil qilingan. Ya'ni bitta odam ishlamasa, qolgan hech kim ishlamaydi, hamma to'xtab qolishi kerak. Shuning uchun hamma ishlaydi. Tushunarli. Narx-navoga keladigan bo'lsak ham, adashmasam sizning videolaringizda ko'rdim, 10 ming wonga nimalarni olsa bo'ladi deb bir talay narsani do'kondan olib chiqib ketdingiz. Demak, narx-navo unchalik ham qimmat emas u sharoitlarda. Mana yangi uyga ham ko'chib oldim, lekin kasal bo'shab qoldi. Assalomu alaykum ahli Instagram. Bugun sizlar bilan bitta eksperiment o'tkazamiz. Tasavvur qiling-da, menda 10 ming wonga pul qolgan va men bu 10 ming wonga bugungilik ehtiyojlarimni olishim kerak, sotib olishim kerak. 10 ming wonga Koreyada nimalar olsa bo'ladi? Qani unda ketdik magazinga. Oz pulga ko'p kira narsa olmoqchi bo'lsangiz, Koreyada Daiso degan do'konlar bor. Bu yerda eng qimmat narsa 5 ming won turadi. Eng arzoni bo'lsa 500 won. Kirish uchun soda 2 ming won. Manolari 5 ming dan ekan. Men 2 mingligini olib qo'yaman. Sovunlar hammasi 1000 so'mdan ekan. Salfetka 1000 so'm. Maska 500 so'mdan ekan, ikkita maska oldim. Areo 1000 so'm. Bunda da sweet americano ichamiz. Va sweet americano 1810 ekan. O'ta go'zal. Albatta, unchalik ham qimmat emas. Bir kun ishlagan pulingizga, masalan, bir kun ishga chiqib keldingiz, kunlik ishlar deylik. Ishlagan pulingizga yaxshigina 100 ga produkt olib kirib, o'shini bir hafta mobilida yeb, nima qilishga, kuningizni o'tkazishga yetadi. Shaxsan men o'zim ham hozirda ishlamayapman, shu ba'zida shunaqa ishga chiqib turaman-da, o'sha pulimga oziq-ovqat, o'zimning chiqimlarimni yana bir hafta 10 kun davomida o'sha bir kunlik pulimni ishlatib yurib, pul kerak, pul qolmas ga yaqin yana bir ishga chiqib kelaman. Doppiga qanaqa e'tibor qaratdinglar? O'sha do'stlaringiz Koreyadagi hamma qo'llab-quvvatlayapti doppida yurganimni. To'g'risi bu doppi o'zimga ham qanaqadir chetda yurgan odam baribir O'zbekistonda yurgandan ko'ra vatanparvarroq vatan tuyg'usini ko'proq his qiladi deb o'ylayman men o'zi. Shuning uchun ham qanaqadir bir O'zbekistonda ambassadori bir sifatida ko'p hali kattaroq narsani maqsad qilib videolarim million prosmotr bo'lsa ham shu doppi ham birla ketadi shu bilan prosmotr bo'lib degan ma'noda doppi har doim qanaqadir ma'noda imijingizni bir bo'lagiga aylangan doppi. Shunaqa. Endi boyagi opa mavzusiga ham qaytamiz. Dragon. Mevani ajdarhosi, inozavri, dinozavri, krokodili, karkidoni, hamas karoch. Honey. Voy asal. Birinchi shuni qilib turgan asal qo'shsa bo'lmasmidi opa? Hamma yo'sira bo'ldi. Coconut milk. Bananli sut. Coconut milk yo'q deb necha marta aytaman opa sizga. Uffi. Bu boshqa gap, kofe bor. Vatat qaymoq ham qo'shamiz aka. Masa joyini sevamanda. Let's try it. Perfect. Endi ichib ko'ramiz. O'ta go'zal opa. Salatingizga qoyil. Shuncha video tayyorladingiz opaga. Javob bo'ldimi opadan shu kunga qadar? Yo'q, hozircha javob bo'lmadi. Buni sababi nimadaligini ham bilaman men, chunki birga bir ishlamayman-da, o'zimni Anjoncha Shevada gaplarimni qo'shib ketaman videolarning orasiga. Ko'rgan bo'lsangiz.
Şu sebepten ham menga javob atvet bo'lmagan. U opa o'zi hammaga javob qiladi. Birga bir ishlashdi. Masalan, uni aytganini xuddi shunaqa qilib qaytarganlar uchun javob qiladi. Tushunarli. Ya nasib etsa shu kunlarga ham yetiladi. Yana ozgina vaqtdan keyin kuzatuvchilaringiz sonini yoki promotorlar ko'pligini ko'rib, nasib etsa javob yozib, birgalikda hamkorlikka ham taklif qilib qolar balki. Albatta, balkim. O'ta go'zal ish. Balkim O'zbekistonga ko'chib kelishi mumkin, chunki hozir u opa Rossiyada rus millati emas u opa. Ha, rus millati emas. Men shaxsan o'zim bilmasdim. Rus. Demak, bo'lishi mumkin, balki O'zbekistondadir hozir. Uni, balki O'zbekistondadir. Sizni endi Koreyada, endi o'zim boshqa blogerlarni ham kuzatib turaman. Koreyadagi eng qiynaladigan nuqtasi, og'riqli nuqtasi bu taomlanish, ovqat ya'ni o'zingizga to'g'ri keladigan ovqat topish bo'lsa kerak Koreyada shu mavzuga ham to'xtalsak. Ovqatlanish mavzusi bu albatta katta mavzu desa bo'ladi, chunki birinchi o'rinda halol harom masalasi turadi. Undan keyin bularni retsepti bo'yicha tayyorlangan ovqatlar ko'pchiligi bizni nima deydi? Tilimizga tushmaydi. Koreys tilida shunaqa tilimga tushmaydi deydi, og'zimga tushmaydi. O'zbekcha bizni tabiatimiz edi. Didimizga tushmaydi ovqatlarini ta'mi, qiynalashadi. Men yaqindagina kechami story qo'ydim. Koreyaga boshla kelganimizda faqat pitsa yeb yurganmiz. 5-6 oy mobaynida faqat bu yerda eng arzon sirli pitsasi bo'lardi, shu narsani yeb yurganmiz. O'zbek ovqatlari yo'q. Koreyski ovqatlarni yomaymiz, shu sababdan faqat pizza bo'lgan bizga jon saqlash uchun. Lekin hozirda o'zbek oshxonalari ham ko'paygan. Har bir shahardan bittadan o'zbek oshxona topsangiz bo'ladi. Undan tashqari internet orqali halol go'sht, halol mahsulot, halol kalbasalar sotadigan magazinlar, tarmoqlar ko'paygan. Bugun zakaz qilasiz, ertaga siz eshigingizda turadi, uyda bemalol ovqat qilib yeyishingiz mumkin. Tushunarli. Lekin aytib o'tish kerakki, har kuni ham o'sha o'zbek restoranlarida ovqatlanishga imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Va u yerdagi narx-navo ham ancha qimmat bo'lsa kerak odatdagi restoranlarda. Qimmat. Ba'zi ovqatlar koreyski ovqatlardan ham qimmat, chunki biznikiga ko'p go'sht qo'shiladi o'zbek ovqatlariga. Halol go'shtlarni topib, uni mehnati shunaqalari bilan ozgina qimmatga tushadi. Xo'p, Koreyada do'stlaringiz bormi? Albatta bor. Ishlagan oldin o'qish mobaynida ishlagan zavodim bor. U yerda boshliqlari deydi, sajang boshliqlari bilan rosa yaqin bo'lib ketganmiz. Har tomonlamali yordamim qilgan o'qishlarimizga uy tomonlama juda ko'p tomonlama yordam qilgan. Ya'ni bu yerda haligi bitta katta zavod, kompaniya million dollar puli bor odam bilan mamlakat uni ishchisi birga bitta dasturxonda o'tirib, bemalol choy ichib, birga yoki ko'chaga chiqib birga choy ichish bu odatiy holat. Hech qanaqaligi un bilan buni o'rtasida katta farq bo'lmaydi. Hamma bir-biriga hurmatli bo'ladi. Shuning uchun shu yerdagilar bilan ham asosan shu eng yaqin bo'lib ketgan insonlarim, o'sha 2 yil mobaynida pizza zavodida bitta ishlaganman. Shular bilan rosa yaqin bo'lib ketganman. Tushunarli. Siz aytdingiz, hech qanaqa o'rtada, ya'ni barier bo'lmaydi, bemalol ovqatlanish mumkin dedingiz. Lekin bizga endi bizga emas, butun dunyoga namoyish etilayotgan koreys serial va kinolarda tabaqalanish qaytaga bo'rttirib ko'rsatiladi. Masalan, Kalmar o'yini filmini aytaylik yoki bo'lmasa parazitlarda yaqqol ko'rsatilgan. Bu narsaga o'zingiz qanday qaraysiz? Film va reallik. Koreyslarda bitta gap bor. U nimada ham bo'lsa kerak, butun dunyoda bor. Davlatni yomoni bo'lmaydi, odamni yomoni bo'ladi. Degan narsa bor. Bilmadim endi men yaxshi odamlarga uchrab qolgan, doim yaxshi odamlar bilan ko'rishib qolganim uchunmi? Menda shunaqa bo'lgan. Bu tabaqalanish Koreyada unchalik katta emas. Chunki daromad hammada yaxshi. Qolaversa, qonunlar juda ham zo'r ishlaydi. Qancha ko'p daromad topsa, shuncha ko'p katta soliq to'lanadi bu yerda.
Shunchidan tabaqalanish deyarli ko'zga ko'rinadigan darajada emas deb o'ylayman men o'zim. Bor endi milliarderlar bor, o'ta kattaligi luxury nima bo'ladi-yu etap. U etap menimcha hamma davlatda u etap bilan sal o'rta holda tabaqalanishi albatta bo'lsa kerak luxury. Xo'p, endi o'zingiz va sayohatlar mavzusiga qaytamiz. Sayohatlar ham turasizmi? Koreyadan boshqa qayerlarga borish ancha arzon, qulay, balki sayohat Koreyani ichida bo'lib turarsizda. Men o'zim sayohatlarni juda ham yaxshi ko'raman. YouTube kanallarimda ham ko'p sayohat videolarimni joylayman. Koreyani ichini o'zida Busan degan shaharlari bor, orollari bor, Jeju-do oroli, yana bir ikkita orollari bor. Shu orollariga sayohat qilsa bo'ladi. Boshqa davlatlarga bo'lsa, bu yerdan Yaponiya vizasini olib sayohatga chiqib kelsa bo'ladi Yaponiyaga va Indoneziya, Bali, o'sha tomonlar, Vietnam, shu davlatlarga Koreyani o'zidan o'tib sayohat qilib kelsa bo'ladi. Videolarni hozirgi kunda reja bilan tayyorlayapsizmi yoki ilhom kelganda shunchaki videoni tasvirga olib joylayverasizmi yoki opa video chiqargandagina joylaysizmi? Qanaqa tasvir? Yo'q, men to'g'risi juda ham dangasa bo'laman. Bir kunda 24 soat bo'lsa, video tayyorlashga atigi yarim soat yoki 1 soat vaqtim ketadi. Bir kunda bitta yoki oshib ketsa ikkita video qilaman. U ham o'sha ilhom kelganda o'zimda o'sha video tayyorlashga kayfiyat topolmaganimda qilaman. Haligi rejim yo'q. Gapio, biz ham o'qib ko'ramiz. Tuz va ikkita tuxum. O'xsar va nihoyat o'xsadi-yu. O'tdagi o'zar. Hozircha asosiy fokus shu eksperimentlarga, keyin ikkinchi reja mukbang degan narsa bor. Mukbangni bilsangiz kerak. Yo'q, mukbangni bilmas ekanmiz. O'zi Koreyadan chiqqan u narsa, hozir inglizlar hamma mukbang deydi u narsani. Mukta yemoq, pang pangson, ya'ni jonli efir, ya'ni yatib efir qilish yoki syomka qilish degan ma'noni beradi. Bu narsa juda ham hozir Koreyada mashhur mukbang qiladigan blogerlar juda ham katta daromad qilishadi, prosmotr ham zo'r bo'ladi. Shu narsani qilish keyingi yana bitta eksperimentdan tashqari. Bu narsalarni ozgina-ozgina qilib YouTube'ga joylab boryapman. O'zbekistonga menimcha yangilik bo'lsa kerak bu narsa. Taom yeydigan emasmi, o'zi pishirib, o'zi tayyorlab. Shunaqa 10-15 ta tuxumlarni yeb, ozg'on-ozg'on qizlar o'zi shu videolarni aytyapti. Shunaqa, kimdir ko'p taom yeyishi bilan tanlanadi, kimdir chiroyli yeyishi bilan. Ko'p yemasa ham chiroyli yeydi uni. Emotsiyalar bilan yeydi. Keyin bu yerda ovoz eng muhimi ovoz hisoblanadi. Ovozni tiniqligi shunaqa vaqtda faqat yetganligi yutinayotganlaringizgacha ovoz chiqib tursa, odamlar shundan mazza qilishadi. Bu narsani ko'pchilik adashmasam ASMR deb ham. ASMR videolarni oila a'zolaringiz O'zbekistonda, Andijonda adashmasam. Ular ham internet orqali kuzatib turishdimi? Fikrlari qanaqa ularni? Albatta, kuzatib turishdi. Birinchi meni kritika qiladiganlar oila a'zolarim meni. Har bitta video chiqishigacha qachon telefon qilisharkin deymasiz, telefon qilishadi. U yer bunaqa bo'pti, bu yer bunaqa bo'pti, bu yerda bunaqami, bu yerda bunaqami. Boshida qarshiliklar bo'ldi. Nima qilasan deb. Chunki bundan oldin men
Koreyada 1,5 yil mobilida kitob sotganmanda, kitob sotganman. Va to'satdan yo'nalishim bu yoqqa o'zgarib ketdi. Sen kitob sotayotgan bola, nimaga endi bunaqa qilyapsan? Degan ozgina nima bo'lib qoldi. U biznes hozir qolib ketdimi shunda? U biznesni sotdim, boshqa odam yurgizyapti. Demak, hozirgi kunda ham O'zbekistondan Koreyaga kitob yetkazilib berilyapti, lekin sizda kitob yetkazilganda yo'q. Muhimi, hech qanaqa vaziyatda ham to'xtab qolmasdan mana shunday ishlarni ham amalga oshirib, daromad qilsa bo'ladi. Bu talabalar uchun ham qanaqadir ma'noda motivatsiya, life hack bo'lishi kerak. Albatta. Va O'zbekistonga 5 yil ichida hali kelmadim dedingiz. Qachon endi rejada bor? Rejada hozirda shu Instagram, YouTube orqali qaysidir ma'noda bir o'zimga yarasha uringa chiqqandan keyin O'zbekistonga qaytib, o'sha yerda ijodni davom ettirish niyatida. Endi taomlar mavzusida boya aytib o'tdingiz, o'zingiz o'zbek milliy taomlarini nima tayyorlab turasizmi uyda o'zingiz uchunmi, do'stlaringiz uchunmi? Hozirda yo'q, tayyorlamayman. Lekin oldin Koreyaga kelib shu o'qish ish mobaynida ijod qilmayotgan paytimizda har shanba yakshanba ovqat nonlargacha somsalargacha o'zim uyda tayyorlaganman. Osh palov hammasini shu yerga kelib YouTube orqali o'rganib hammasini tayyorlab o'rganamiz. Chunki odamni yegisi keladi, sog'inadi va qanaqa qilib bo'lsa ham tayyorlashga harakat qilib ko'radi o'zi. Tayyorlab, yaxshigina oshpazam bo'lib qo'yganmiz. Hayot majbur qilsa o'rganadi odam. Hayot majbur, ha, shunaqa. Biz TV onlayn televizyon kanalimiz bilan yaqin hamkorlik aloqalarini o'rnatamiz va nasib etsa, qanaqadir ma'noda o'sha Koreyadagi bizning ambassadorimiz, ya'ni elchimiz bo'lasiz nasib etsa va xudo xohlasa, keyingi suhbatlarda yana ko'rishamiz. Bundan tashqari nasib etsa, noyabr oyida Koreyaga biz ham borishimiz kutilyapti. Borganimizda siz bilan to'g'ridan to'g'ri ko'rishib, intervyular va sizni kuzatuvchilaringiz uchun, bizni tomoshabinlarimiz uchun ham maxsus videolar nasib etsa tayyorlaymiz birgalikda. Albatta. Rahmat alohida sizlar uchun ham, ijodingizlarga omad. Taklif uchun yana bir bor rahmat. Rahmat. Omadingizni bersin. Biz esa biznikilar bilan suhbat dasturini sekin yakuniga yetkazamiz. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, salomat bo'ling aka.